Olim tog'amizni nomidan 100 ming so'm puli bor anasan. Go'shtga kavul bormi? Qashqadaryo, Surxondaryo. Berib beryapsizlarmi? Bosmayman, qara. Mayli. Bekor qiling. Belbaylidan Samandar polvon. Yanada Qodir polvon. Ikkalasiga ham Jo'rayev Nurul rais nomidan 100 ming so'm puli bor olasan. Iyat, ma. Iyat ketdim. Borib shu yerga turib kelasan. Borib tur, men kelasan. Kel. Ha, bir bo'l. Nishonlar Qodir polvon, Nodir polvon, Bekzod Dehqonobod. Ikkalasiga Ostonov Muzaffar Chashmadan 100 ming so'm puli bor olasiz. Oraga kelgan polvonni kelib turibdi deyapti, qo'yinglar. Bu polvonning polvoni jig'ilgan ekan, iziga birov kelibdi, qo'yinglar shuni. Bo'ldimi? Abdurasif. Hov. Ne qilib? Ikkovingni to'yigasida 20 ming so'm puli bor. Ol. Mana bloger qaraydi. Ha. Kirpi polvon talab qilyapti. Lekin o'zbesi baland ekan og'ayni o'zi. Men birov majburlay olmayman. Keling. Bu senin qaysini orig'i chiqaryapti? Orig'i chiqaryapti. Ham 100 ming so'm puli bor olasiz. Borachimi? Ovozim pastroq eshitilyapmi yo'qmi o'rtoqlar? Eshitilayotgan bo'lsa bir qarsak chalib qo'yinglar, men bilayin. Ha, yo'q, kirpini aytib edim. Polvon o'sim baland dedi. Ha, endi bunday to'ppa-to'g'ri. Menga qarang, ha, yigitlar. Mana polvonni olib borasidan Surxondaryodan bir polvonga qo'shasiz, olib borib. Ana shunday. Ana shunday. Ha, bu ham o'tiramiz. Endi o'rtoqlar, o'rtada turgan bekovullardan bo'shi bo'lsa, olishtirib beraveraman, zotim ko'p. Kel bu yoqqa. Qayerdan?